Amma keldi to'yiga, hamma keldi to'yiga deb. Ammalarning a'losi, o'rni yo'qdir donosi deb keling ammasi Navro'zni eng shirin tilak. Navro'zni ammasi. Marhamat keling. Marhamat. Eshikma-eshik yugurgandir, ukamga kelin qidirgandir deb ammalar omon bo'ling ammasi, dunyo o'tguncha turing. Baxtli bo'ling kelinimiz, kuyovto'ramiz bilan qo'sha qiling. Mana shu ammalari xonadonlaringizga mehmon bo'lib kelganlar oldida boshimiz choylari bilan xush ammajon desinlar. Baxtli bo'lsin yoshlarimiz, qo'sha qilingizlar. Oltin uzuklaringiz abadiy bo'lsin. Sizni bog'lashtirib turgan nikoh yuzuklaringiz muborak bo'lsin. Baxtli bo'lingizlar yoshlarimiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Endi esa ijozatlaringiz bilan navbatimizni san'atkorlarimizga bersak, kelin kuyovlarimiz uchun vals qo'shig'i ijro etiladi. Bizlar kelinimizni dugonasini hech unutmaylik. Kelin yonida yarashib turgan ekan, go'zal chehralari bilan, shirin tilaklari bilan mikrofonni sizga beramiz. Marhamat. Omon bo'ling, qizim, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Do'stlik bo'lsa, teng bo'lsa, kerak keng bo'lsin. Mehnati ham muloqati doim barobar bo'lsa deb do'stlar uchun qarsaklaringiz. Sog' bo'lingizlar, qizlarimiz, omon bo'lingizlar. Baxtli bo'lsin yoshlarimiz, qo'sha qarasin yoshlarimiz. Endi esa navbatimizni san'atkorlarga berib, birinchi vals qo'shig'imiz faqat kelin kuyovlarimiz uchun ijro etiladi. Marhamat. so'nggi daqiqalarimizni kelinimizni onasi uchun ajratamiz deb davramizga O'ktamjon jiyanlari nomidan, Shuhratjon kuyovlari nomidan kelin kuyovlarimizni onasi uchun 50 liradan. Botir akamiz uchun. Kuyovimizni Farruh ochdi. Farruh ochdi. Farruh uchun. Ramazon sinfdosh o'rtog'i marhamat keling. Hasan. Endi esa bo'ydoqlarimiz bor bo'lsa, kelin kuyovlarimizni sizlar uchun katta rahmatlar aytamiz. Mana shu to'yda qatnashgan barcha insonlarimiz shunday to'ylarga yetsin. Xonadonlarning to'ylari to'ylarga ularsin. Nasib bo'lsa, Turablar oilasida har doim to'y bo'lsin, to'ylari to'yga ularsin. Baxtiyor aytamiz, Nasibaxon yengamiz bilan qo'sha qilib. Mana shu farzandlarning baxtiga doim bor bo'lib, omon yursin deganlar. Kelinning otasi kelib bir duo berib ketsin. Bo'ydoqlar sarflansin, kelinimizning gullari sizlar uchun tayyor. Bo'ydoqlarimiz kapandı. Lekin yigitlar yoshlar uchun salomat bo'ling. Kelin kuyovlarimiz baxtli bo'lsin deganlar. Duolaringiz yana. Thank you. Şıldır şıldır kamışlar.